assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi darsimizda rus tilida ko'p beriladigan o'nta savol va ularga bir necha xil javoblar bizning darslarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa youtubedagi kanalimizga obuna bo'lishni unutmang darslarimiz bilan guruhlarda bo'lishing va albatta layk -like tugmasini bosishni unutmang bugungi darsimiz bir yuz ellikta layk yig'sa mana shu darsimizni keyingi qismlarni ham chiqaramiz demak bugungi darsimizni boshladik birinchi savolimiz у вас плохое настроение yoki у тебя плохое настроение sizning kayfiyatingiz yomonmi у тебя desak sening kayfiyating yomonmi ma? mana shu savolga biz hozir javoblarni ko'rib chiqamiz birinchi javobimiz

shunchaki ozroq charchadim ishlarim ko'p bo'ldi bu yerda ham уста deb erkaklar aytadi a qo'shimchasini qo'shib aytadi ayollar uchinchisi нет все в порядке yo'q hammasi joyida to'rtinchisi у меня хорошее настроение mening kayfiyatim yaxshi тебе так кажется yoki vam так кажется senga shunday tuyulayotgandir yoki vam так кажется desak sizga shunday tuyulayotgandir ma'nosini bildiradi ikkinchi savolimiz U vas выходной sizga dam olish kunimi yoki u тебя выходной senga dam olish kunimi javoblar

Я не хочу сегодня идти на работу. Мен бугюн боргим Сегодня у меня нерабочий день. Бугун мини эшкюнем имас. мас. Кинги саволмс. На улице хорошая погода. Куча да Отличная погода. Солнечно. Аджоиб обхаво, куяшли. На улице прохладновато, идет дождь. Куча салқын рок, ям горяяпта. Очень холодно, одевайся потеплее. Чудахам совух схрох киен, агар одевай тесь, десек, схрох киенин, деп айткен боламыз. средняя. Ни тепло, ни прохладно. Уртача. Элхам имас, салхам имас. На улице очень жарко. Кучада дюдахам сык. Кинги саволмас. У вас нет денег? Сызнень пулингизюхма? yoki sizda pul yo'qmi у тебя нет денег sening puling yo'qmi yoki senda pul yo'qmi javoblar есть очень мало bor juda ham kam сейчас у меня нет денег hozir mening pulim yo'q скоро зарплата будет yaqinda oylik bo'ladi есть Тебе нужны деньги? Бор, сенге пульки ракма. Есть вам нужны деньги? Бор, сенге пульки ракма. Денег у меня очень много. Мининг джудахам куп. Кинги саволмас. Вы очень устали. Сыз Йоки,

men charchamadim nima xohlaysan yoki я не устала что хотите men charchamadim nima xohlaysiz ни как вчера kechagidek emas не устала пойдем на ужин charchamadim ketdik kechki ovqatga keyingi savolimiz keyingi savolimiz где вы были в субботу siz shanba kuni qayerda edingiz yoki где ты был yoki была в субботу ayol erkakkadan so'rayotganimizga qarab javoblar в субботу я была с друзьями shanba kuni men o'rtoqlarim bilan edim yoki ayol kishi aytsa в субботу я была с р shanba kuni men dugonalarim bilan edim в субботу я быладо отдыхала семьей shanba kuni men uyimda edim oilam bilan dam oldim я была на работе до вечера men kechgacha ishda edim мы были в гостях у родителей biz ota onamnikida mehmonda edik Ya была в командировке v drugom городе men boshqa shaharda komandirovkada edim keyingi savolimiz Vy вы любите слумузыку siz musiqa tinglashni yaxshi ko'rasizmi yoki yoqtirasizmi ma'nosida ham keladi javoblar Da, mne нравится слушать музыку

siz qayerga borayapsiz yoki куда ты идешь sen qayerga borayapsan javoblar я иду в магазин men do'konga borayapman я ya иду с играть футбол men o'rtoqlarim bilan futbol o'ynagani ketyapman я иду спорт зал men sport zalga ketyapman я иду с друзьями на ужин

Сегодня выходной. Бугён дам олыш Сегодня пятница. Бугон джума. Йоки пятница. Джума. Сегодня суббота. Бугён шанба. Сегодня четверг. Бугён пайшанба. bugungi darsimizni ma'lumotlari shulardan iborat bizning darslarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa youtubedagi kanalimizga obuna bo'lishni unutmang darslarimiz bilan guruhlarda bo'lishing mana shu darsimiz 150 ta like to'plasa bu darsimizni navbatdagi qismlarini ham chiqaramiz e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling